Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Bugun yangisi 5 skolli chiqdi. Chiqishi bilan сразу video qo'yyapmiz. 5 skolli, борт размер i 1.60 ga 1.10. Komplektlarida ветроойна, telefon подставка, NFC kartalari ham bor. Shu kalit tekis kirgizmasdan turib tekis yonaveradi ana. Telefon подставка, magnitofon, kaska, полик, зарядчик боковой, kalpellari, oldinda va карман lar, telefon soladiganlari ham bor. Balon размер lari 4.5 ga 12. Akkumulyator keladigan bo'lsa, akkumulyator 61 amperlikdan 6 ta. Motor miyasi 1200 talik. Narxi hamyonbop chiqqan, narxi 900 dollar. Vodiy bo'ylab доставка qilib beramiz. Akkumulyatorlarni ko'rsatib o'tiramiz. Mana 61 dan 6 ta, motor miyasi 1200 talik, ressorlari bor, пружинка lar, amortizatorlar qo'yilgan, nasoslar ko'taradiganlar ikkitalik bo'ladi. Pastda nomerlar qoldirib qo'yamiz, bemalol telefon qilib bog'lanib, qo'shimcha ma'lumotlar so'rab, gaplashib chiqartiraveramiz vodiy bo'ylab. 900 dollar narxi, telefon qilaverasizlar. Qo'shimcha ma'lumotni yana tagiga yozib qo'yamiz. Tushunmagan joylarga telefon qilaverasizlar. Rahmat.